Озатлик радиосы Прагадан гапырабыз. Assalomu alaykum. Bugun 29-iyul yakshanba. Hozir Toshkentda kech soat 9. Ozodlik to'lqinlarida jonli muloqotimizning ikkinchi qismini boshlayapmiz. Pragadagi studiyada men Mehribon va xabarchimiz Hasanjon. London Olimpiadasi. O'zbekistonlik gimnastikachi doping testidan o'ta olmadi. Moskvada o'zbek rassomlarining islom ma'naviyatiga oid Qalandar nomli ko'rgazmasi ochildi. Tojikiston. Xorug'lik ayollar norozilik yig'ini o'tkazib, qo'shinlarni olib chiqib ketishni talab qilishdi. Qirg'iziston. O'sh voqealari chog'ida uysiz qolgani va ajidan kvartira olgan 10 ga yaqin odamdan uylari tortib olinishi mumkin. O'zbekistonda 1-avgustdan oylik va pensiyalar 15% ga oshadi. Biroq na pensioner va na ishchi bundan xursand emas. Prezidentga aytmoqchiydim, o'zi barcha oshirmasin pensiyani, sarsim oshirmasin, odamlarni laqillatib yashab bo'ladimi bu pensiyalariga? Qurultoy ishtirishida ayni mavzuda bahs boradi. Bu Ozodlik radiosi Pragadan gapiramiz. Ushbu mavzularga o'tishdan avval xabarchimiz Hasanjon so'nggi soat yangiliklari bilan tanishtiradi. Marhamat Hasanjon. Rahmat, assalomu alaykum. Joriy yilning 1-oktyabrdan boshlab eski yuk mashinalarida qamchiq dovoni orqali yuk tashish man qilinadi. Vazirlar Mahkamasining bu haqdagi qarorida mazkur tadbir Toshkent va Namangan viloyatlarining tog'li hududlaridagi ekologik vaziyatni yaxshilash, qamchiq dovoni orqali yurayotgan avtotransport vositalari harakati ustidan nazoratni kuchaytirish hamda tog'li joylarda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash maqsadida joriy etilayotgani bildirilgan. Qarorga muvofiq 25 yil va undan ko'p muddatdan beri qo'llanilayotgan mashinalarga shu yil 1-oktyabrdan 20 yil va undan ko'p muddatdan beri qo'llanilayotgan mashinalarga 14-yilning 1-iyulidan 15 yil va undan ko'p muddatdan beri qo'llanilayotgan mashinalarga 2016-yilning 1-iyulidan qamchiq orqali yuk tashish taqiqlanadi. Beeline uyali aloqa operatori MTS faoliyati 17-iyul kuni 10 kunga to'xtatilgani oqibatida abonentlar yo'qotgan aloqani qayta tiklashda yordam berishga urinmoqda. Beeline kuni kecha mening yangi nomerim nomli yangi xizmatni yo'lga qo'ydi. Yaqinlari, do'stlari va hamkorlari bilan aloqa uzilib qolgan abonentlar ushbu xizmat yordamida aloqani qayta tiklash imkoniyatiga ega. Abonent yangi telefon nomerini aloqa uzilib qolgan yaqinlari, do'stlari va tanishlariga bildirish uchun yangi nomeridan 1401 raqamiga eski telefon nomerini 998 kodi bilan boshlangan formatda yozib SMS jo'natadi. Izlayotgan odamining yangi nomerini topish uchun esa abonent 1402 raqamiga uning ishlamay qolgan nomerini 998 kodi bilan boshlangan formatda yozib jo'natadi. Agar tizimda mavjud bo'lsa, yangi nomer abonentga SMS orqali yetib keladi. 30-yil yozgi Olimpiada o'yinlarida qatnashayotgan sport gimnastikasi bo'yicha O'zbekiston Olimpiya jamoasi a'zosi Luiza Galiulina doping testidan o'ta olmagani sababli musobaqadan chetlatildi. Xalqaro Olimpiya qo'mitasi ma'lumotiga ko'ra, 25-iyul kuni olingan doping test natijasi Galiulinaning organizmida taqiqlangan diuretik preparatga aloqador furosemid moddasi borligini ko'rsatgan. 20 yashar Luizaning Olimpiada musobaqasida qatnashishi yoki qatnashmasligi haqidagi intizom komissiyasining yakuniy qarori 2-chi doping test natijasi ma'lum bo'lgandan so'ng e'lon qilinadi. Ozodlik radiosidan gapiryapmiz. Toshkent vaqti bilan soat 21 gacha olingan yangiliklar bilan tanishtirishda davom etamiz. Suriyadagi eng yirik shahar va mamlakatning biznes poytaxti hisoblangan Alepponi o'z nazoratiga olish uchun hukumat kuchlari bilan isyonchi guruhlar o'rtasida shiddatli janglar 2-chi kun davom etmoqda. Xabarlarga ko'ra, prezident Bashar al-Asadga tarafdor kuchlar shaharga o'rnashib olgan isyonchilarga qarshi hujumda uchqichlar, vertolyotlar, tanklar va to'plardan foydalanmoqda. Inson huquqlari faollari 2.5 million aholi yashaydigan Aleppodagi to'qnashuvlarda tinch aholidan ko'plab odam o'lgani yoki yaralangan bo'lishi mumkinligi xususida xavotir bildirmoqda. Afg'oniston shimolida o'zbek generali Abdurashid Do'stumga sodiq dala qo'mondoni o'ldirildi. Bu haqda Kobuldan Olim Ko'hkan xabar yo'lladi.
Bugun jangari toliblar Afg'oniston shimolida, Yaxlit o'zbeklar istiqomat qiladigan viloyat Foryobga qarashli Almor tumanida sobiq dala qo'mondonlaridan Muhammad Isoni o'qqa tutib nobud etgan. General do'stimning sobiq qo'mondonlaridan bo'lgani aytilgan Muhammad Isoni mazkur tumanda mahalliy aholining toliblarga qarshi ko'targan usyonini boshqargan aytiladi. Almor tumanida ushbu hodisa ro'y berganini tasdiqlagan Foryob viloyati politsiya boshqarmasi boshlig'i general Abdulxoliq Oqsoy qotillarni qo'lga olish uchun politsiya o'z sa'y harakatlariga davom etayotganini bildirgan. Kobuldan muxbirimiz olim ko'rgan edi. Tojikistonning Tog'li Badaxshon avtonom viloyatida jangarilarga ultimatum e'lon qilingandan keyin 6 dona qurol topshirildi. Buni Tojikiston Ichki ishlar vazirligiga asoslanib Itartas axborot agentligi xabar qildi. Vazirlikka ko'ra, Pomir mintaqasidagi nazoratdan tashqari bo'lgan qurolli guruhlar ixtiyorida qancha o'qotar qurol borligini hech kim aniq bilmaydi. Ayni paytda RIA Novosti axborot agentligi Tog'li Badaxshon poytaxti Xorug'da qolib ketgan 28 nafar xorijlik turist shaharni tark etganini xabar qildi. Ular hukumat kuchlari bilan jangari guruhlar o'rtasida otishmalar ro'y bergani sababli shaharni tark eta olmayotgan edi. Rossiyaning Tomsk viloyatida yonayotgan o'rmon maydoni so'nggi bir kun ichida 16%ga ko'payib, qariyb 10 ming gektarni tashkil qilmoqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligining mintaqa bo'limi ma'lumotiga ko'ra, yong'in aholi punktlariga xavf solayotgani yo'q. O'rmon yong'inlarini o'chirishga og'ir aviatsiya va vertolyotlar jalb qilingan. Bir kun davomida o'rmon yong'inlarini o'chirish uchun 1 ming tonnadan ko'p suv sepilgan. O'zbekiston, Markaziy Osiyo va jahon yangiliklari har oqshom soat 18:00, 19:00, 21:00, har tong soat 7:00, 8:00 da Ozodlik to'lqinlarida. Shuningdek, istalgan vaqtda Ozodlik xabarlari matni www.ozodlik.org internet saytida. O'zbekiston va dunyo yangiliklarini Ozodlik to'lqinlarida kuzating. O'zbekiston ichkarisidan saytimizga xabarlar info proksisi orqali yo'l topa olasiz. Qo'lingizdagi sotkalar orqali esa Ozodlik Mobi sizga yo'l ko'rsatadi. Sizni albatta saytimizda kutamiz. Hozir esa dasturimiz davom etadi. Ozodlik radiosi. O'zbekiston va dunyo. Londonda o'tayotgan Olimpiada o'yinlarida O'zbekiston jamoasi hozircha bitta bronza medalni qo'lga kiritib, jamoalar bo'yicha 18-chi o'rinni egallab turibdi. Londondan olingan so'nggi ma'lumotlarga ko'ra, o'zbekistonlik gimnastikachi Luiza Galiulina doping testidan o'ta olmagani sababli musobaqadan chetlatilgan. Xalqaro Olimpiya qo'mitasi ma'lumotiga ko'ra, 25 iyul kuni olingan doping test natijasi Galiulinaning organizmida taqiqlangan furosemid moddasi borligini ko'rsatgan. 20 yashar Luizaning Olimpiadada ishtirok etish haqidagi uzil-kesil qaror ikkinchi doping test natijasi ma'lum bo'lgandan keyin qabul qilinadi. Olimpiadaning birinchi kunida 60 kilogrammgacha bo'lgan vazndagi dzyudochilar kurashida 2 karra jahon chempioni 2008 yilgi Pekin Olimpiadasining bronza medali sohibi Rishod Sobirov O'zbekiston Olimpiya jamoasiga ilk medalni olib keldi. 66 kilogrammgacha bo'lgan dzyudochilarning nimchorak kurashida Mirzohid Farmonov liviyalik Muhammad Kavis ustidan g'alaba qozondi. Biroq chorak finalda Farmonov Janubiy Koreyalik Jo Chun Ho'ga yutqazib qo'ydi. 56 kilogrammgacha bo'lgan vazndagi bokschilar jangida 28 iyul kuni o'zbekistonlik Orzubek Shoimov braziliyalik raqibiga 7-13 hisobida g'alabani boy berdi. 75 kilogrammgacha bo'lgan vazndagi bokschilar o'rtasidagi jangda O'zbekiston Olimpiya jamoasi a'zosi 2 marta jahon chempioni Abbos Otoyev marokashlik raqibini 11-9 hisobida YouTube navbatdagi davra bellashuviga yo'llanma oldi. Miltiqdan otish bo'yicha o'tkazilgan kvalifikatsiya bellashuvida O'zbekiston Olimpiya jamoasi a'zosi Sokina Mamedova 56 mergan ichida 49-chi o'rinni egallab, Olimpiada medali uchun kurashda qatnashish imkoniyatidan mosuvo bo'ldi. O'zbekiston Olimpiya jamoasining yana bir a'zosi Sergey Lagutin velosport bo'yicha guruhli shassi poygasida g'olibdan 8 soniya ortda qolib, 5-o'rinni egalladi.
London Olimpiadasiga oid batafsil ma'lumotlarni Ozodlik sayti orqali muntazam tanishish imkoniga egasiz. Saytimizga O'zbekiston ichkarisidan xabarlar info proksisi orqali yo'l topa olasiz. Ozodlik Mobile esa mobil telefonlar orqali sizni saytimizga boshlaydi. Sizni saytimizda kutib qolamiz. Hozir esa dasturimiz davom etadi. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Diqqatingizni Tojikistonning Tog'li Badaxshan viloyatidagi vaziyatga qaratamiz. 28-iyul kuni bir guruh ayollar norozilik yig'ini o'tkazgani xabar qilindi. Ayollar Xorug shahar hokimiyati binosi oldida to'planib, rasmiylardan qo'shinlarni olib chiqib ketishni talab qilishgan. Ayni mavzu tafsilotlari bilan mikrofon oldida Hasanjon. Ozodlik radiosi tojik xizmatining xabar qilishicha, norozi ayollar o'z talablarini shaharda qo'shinlar, qurol aslaha va harbiy texnikaning bo'lishi aholi orasida qo'rquv va vahima kayfiyatini paydo qilayotgani bilan asoslaganlar. Ular na o'zlari, na bolalari uylaridan xotirjam ko'chaga chiqa olmayotganlarini bildirganlar. Bu orada Tog'li Badaxshon Muxtor viloyati raisi Qodir Qosim va Tojikiston mudofaa vaziri Sherali Xayrulloyev mahalliy aholi oldiga chiqib, ularning xavfsizligini huquq-tartibot idoralari tomonidan ta'minlanishini va'da qilganlar. Qator internet saytlarida Tog'li Badaxshonda hukumat kuchlari aktiv amaliyot o'tkazishiga asosiy sababchilardan biri o'laroq ko'rilgan Tolib Ayonbekovning bayonoti paydo bo'ldi. Eslatib o'tamiz, shu yilning 21-iyul oqshomida Tojikiston Davlat Milliy Xavfsizlik Qo'mitasining Tog'li Badaxshon viloyat boshqarmasi boshlig'i Abdullo Nazarov Ishkoshim tumanida o'ldirib ketilgandi va bunga Ishkoshim chegara zastavasi boshlig'i o'rinbosari Tolib Ayonbekovning odamlari aloqador ko'rilgan edi. Nazarovni pichoqlab o'ldirganlarni huquq-tartibot idoralariga topshirish talabi Ayonbekov tarafdorlari tomonidan rad etilgandan so'ng rasmiylar 24-iyul kuni Xorug'da qurollangan jinoyatchilarni tutish bo'yicha maxsus amaliyotlar o'tkaza boshlagan edi. Bu orada ularga 28-iyulgacha qurollarni topshirib, taslim bo'lish taklif qilingan edi. Kecha kechqurun Tojikiston Ichki ishlar vazirligi qurollangan shaxslarning ayrimlari rasmiylar talabiga bo'ysunib, qurollarni topshira boshlagani haqida ma'lumot tarqatdi. General Nazarov o'ldirilgandan keyinroq Afg'onistonga o'tib ketgani aytilayotgan Tolib Ayonbekov bayonotida qurol topshirish haqida hech qanday narsa deyilmagan bo'lsa-da, uning muzokaralarga tayyor ekani ta'kidlangan. Ayonbekovga ko'ra, Tojikiston prezidenti uni general Abdullo Nazarov o'limida asossiz ayblab, shu bahonada Pomir ahliga qarshi harbiy amaliyotni boshlab yuborgan. Bu amaliyotni qoralagan Ayonbekov tinch aholining bundan buyon halok bo'lishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida rasman muzokaralarga tayyorligimni hamda sodir bo'lgan voqeaning haqiqiy holatini aniqlash uchun tergov tadbirlari o'tkazilishiga hozir ekanimni bildiraman, deya bayonot bergan. Bayonotda Abdullo Nazarov o'limiga oid ish tergovi shaffof va kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotiga a'zo bo'lgan mamlakatlar vakillari bo'lmish mustaqil ekspertlar ishtirokida o'tkazilishi lozimligi aytiladi. Bu mutaxassislar Ayonbekovga ko'ra, joriy vaziyatni to'la anglashlari uchun tergovga oid barcha ma'lumotlar bilan tanisha olishlari va Pomir ahli bilan shaxsan aloqa qilish imkoniyatiga ega bo'lishlari shart. Ushbu bayonotni yoyinlagan saytlar u Tolib Ayonbekovga yaqin bo'lgan shaxslardan olinganini qayd etganlar. Ayni paytda Tojikiston Ichki ishlar vazirligi Xorug'da vaziyat osoyishta bo'lib, aholi o'zining kundalik faoliyati bilan mashg'ul ekanini bildirmoqda. Dasturimiz davomida tinglashingiz mumkin bo'lgan mavzularni yana bir bor eslatib o'tsam. Moskvada o'zbek rassomlarining islom ma'naviyatiga oid qalandar nomli ko'rgazmasi ochildi. O'sh voqealari chog'ida uysiz qolgani va ajidan kvartira olgan 10 ga yaqin odamdan uylari tortib olinishi mumkin. O'zbekistonda 1-avgustdan oylik va pensiyalar 15%ga oshadi, biroq na pensioner va na ishchi bundan xursand emas. Ayni mavzu qurultoy eshitirishida.
tilga olinadi. Bu Ozodlik radiosi, bizni tinglashda davom eting. Ozod Skype, Ozodlikning Skype'dagi nomi. Ozod Skype ozodlik bilan gurunglashish imkoni. Ozod Skype ozodlikka xabarlar va suratlar yuborish vositasi. Ozod Skype ozodlikka eltuvchi yo'l. Ozod qo'shuv Skype barobar Ozod Skype. Skype orqali xabarlaringizni, qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. Demak, dasturimiz davom etadi. Moskvadagi Sharq san'ati muzeyida o'zbekistonlik zamonaviy rassomlarning islom ma'naviyati va sharq an'analariga bag'ishlangan Qalandar nomli ko'rgazmasi ochildi. Moskvadagi muxbirimiz Umidbek Qalandar ko'rgazmasida bo'lib lavha tayyorlagan. Rassomchilikning turli uslublarida ijod qilayotgan 4 o'zbek rassomi Moskvada o'z asarlarini namoyish qilmoqda. Fayzulla Ahmadaliyev, Jamol Usmonov, Murod Qoraboyev va Bobur Ismoilovlar ijod namunalarining Qalandar nomi ostida birlashtirilgan ko'rgazmasi Rossiya Davlat Sharq muzeyi va Marjoniy jamg'armasi homiyligida ochildi. Ekspozitsiya O'zbekiston rassomlari ijodi misolida Sharqning betakror ma'naviy va madaniy namunasi sifatida Rossiya poytaxtida namoyish etilmoqda. Deydi Ozodlikka namoyish tashkilotchilaridan biri Moskvadagi Davlat Sharq san'ati muzeyi direktori muavini Tigran Mikirtichev. С моей точки зрения, эти 4 художника, несмотря на то, что все они очень разные, их объединяет одно то, что они умеют передавать. Bu 4 rassom ijodining turlicha bo'lishiga qaramasdan birlashtiruvchi tomoni mavjud. Ular bizga ko'rinmas bo'lib qolayotgan o'zga borliqni aks eta oladiganlardandir. Reallikni aks ettirayotgan bu asarlar ortida chuqur ma'no borligini birinchi navbatda shu yo'nalishda faoliyat yuritayotgan rassomlargina tushunishi mumkin. Bugungi ko'rgazma yordamida biz moskvaliklarni ham qalandarlar va darveshlar hayoti kabi sirli va ajoyib bu olamga jalb etish niyatidamiz, deydi. O'zi ham bir vaqtlar Toshkent Davlat Dorul Fununning arxeologiya kafedrasi bitiruvchisi bo'lgan tarixchi Tigran Mikirtichev. Та ситуация, которая сейчас сложилась политически, она всё-таки не должна мешать культурному обмену, художественному обмену. Mikirtichev iqtisodiy bo'hranlar va dunyoda avj olayotgan chegaralanish siyosati odamlarning madaniy va intellektual hamda ijodiy almashuvini chegaralamasligi tarafdori ekanini aytdi. Ekspozitsiya islom an'analari va shariatiga bag'ishlanganiga qaramasdan, mualliflar turli rassomchilik maktablari namoyandalar sifatida bu mavzuni yoritishga kirishgani ko'zga tashlanib turdi. Masalan, Bobur Ismoilov dekorator rassom. Ilgari Toshkentda teatr sahnalashtiruvchisi sifatida ko'p yillar ishlagan. Shuning uchun bo'lsa kerak, uning asarlarida afsonaviy va fantastik obrazlar, belgilarga e'tibor kuchli. Moskvada birinchi marotaba o'z kompozitsiyasini namoyish etayotgan rassom Fayzulla Ahmadaliyev asarlarida darveshlar, donishmandlar, oddiy odamlar va afsonaviy jonivorlar tasviriga e'tibor qaratilgan. Turli texnikalar uslubida ishlangan asarlarda applikatsiya va matodan keng qo'llangan. Rassom Jamol Usmonov sufiylar asarlari bilan ancha yillardan buyon qiziqishini gapirib, bu mavzuga oid qator rassomchilik va haykaltaroshlik asarlarini olib kelganini aytadi. В этом мире очень много путей познания Бога. Каждый познает его по-своему. Bu dunyoda Xudoni bilishning turli yo'llari mavjud. Har kim o'zi uchun o'rganadi, lekin uni oxirgacha bilishning imkoni yo'q, dedi Jamol Usmonov. Jamol Usmonovning aks deb nomlangan falsafiy asarlar to'plami Jannat bog'lari, o'simliklari va eng asosiysi sufiylar qalbi timsoli bo'lgan qushlarni tasvirlashga bag'ishlandi. Davlat Sharq san'ati muzeyi zallarida namoyish etilayotgan va mahalliy madaniy jamoatchilik e'tiborini allaqachon o'ziga tortishga ulgurgan o'zbek rassomlari ko'rgazmasi 2012-yilning 19-iyulidan 26 avgustigacha davom etishi aytilmoqda. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. И того, кто тут держит весло. Сообщите, что тайный узбек уже здесь. Ozodlikdasiz. Ozodlikda qoling.
ozodlikdan gapiramiz. O'sha voqealari chog'ida uysiz qolgani va ajdan hukumatdan kvartira olgan 10 ga yaqin odam yangi uylardan chiqarilishi mumkin. Ularning hujjatlarida kamchiliklar aniqlangani aytilmoqda. Mavzuga oid tafsilotlar bilan Sherzod. Atanay Gaziyeva o'sha voqealari chog'ida jabrlanganlar uchun qurilgan yangi uyda yashayotganiga 4 oydan ko'proq vaqt bo'ldi. Biroq tovon sifatida berilgan bu uyni endilikda davlat qaytarib olmoqchi. Sizga to'ra emas berilibdir. Siz iyun o'qiyalarida jabr tortgan emas ekansiz, deb ular o'shantib chiq deb atadi. Biroq mening uyim jabr tortgan iyun o'qiyalarida. Sizga uy noto'g'ri berilgan ekan. Siz iyun voqealarida jabr ko'rgan emas ekansiz, deyishyapti. Biroq iyun voqealarida mening uyim jabr ko'rgan. Hujjatlarimning barchasi to'g'ri. Komissiya xulosasi bilan uy berilsin deb qaror chiqarilgan. Umurbek Babanov shaxsan kelib kalit bilan sertifikat topshirgan. Men bu uydan chiqa olmayman. Sababi 2 bolam bor. Kuyovim yo'q. Avariya holatidagi uyimga esa qaytmayman, dedi Altinay. Uning aytishicha 2010-yil voqealari chog'ida noma'lum odamlar uning uyini vayron qilib, buyumlarni o'g'irlab ketishgan. Yosh bolalari bilan avariya holatidagi uyda yashay olmay, hukumatga arz yozgan. Eski uy esa yangi uy o'rniga davlatga topshirilgan. Yurist aytdi, "O'lgan emassinglar, kuygan emassinglar" deydi. Endi so'zsiz ele o'lish yoki kuyish nima emas? Yurist o'lmagansizlar, kuymagansizlar deyapti. Albatta o'lish yoki kuyish kerakmi? Bu yerda boshqa jabr ko'rganlar ham bor. Faqat o'lgan va kuyganlar emas. Biz boshqarmaga mulkimizni beryapmiz. Tinch yashagan uyimizni birovlar buzib ketsa, iblislar vayron qilib ketsa, biz qanday qilib indamay o'tiramiz? Rahmat deyishimiz kerakmi? Yo'q, biz oxirgacha boramiz, dedi Altinay. O'sh va Jalolobodni qayta tiklash davlat direktsiyasi tomonidan O'shdagi Anar mavzeyida qurilgan 40 xonali mazkur uyda Altinay kabi uydan chiqarilishi mumkin bo'lgan yana 3-4 ta oila bor. 2010-yil iyunidagi voqealardan keyin qurilgan boshqa ko'p qavatli uylarning yashovchilari hujjatlarida ham muammolar paydo bo'lmoqda. Uydan chiqinglar deb ochiq aytishmadi, biroq uyga izlab kelishdi. Biz ko'pincha ishda bo'lamiz. Buni bolalar aytishdi. Shuning uchun hozircha qanday masalada kelishganini aniq bilmaymiz. Hujjatlaringni olib yuristga boringlar, debdi. Nimaga kelishgani keyin ma'lum bo'ladi, deydi. O'sh voqealarida chog'ida jabrlanganlar uchun qurilmish uylardan birini olgan ayol. O'sh viloyati munitsipal xizmat boshqarmasi esa bu kishilarni uydan chiqarish yoki chiqarmaslik masalasini sud hal qilishini aytmoqda. Munitsipal xizmat boshqarmasi yuristi Qadir Yo'ldoshbayev uy egalarining hujjatlaridagi kamchiliklarga uy olish jarayonida yo'l qo'yilganini aytadi. Ayrim bizning jarayonlardan hukumatning to'xtamida ko'rsatilgan talablar ta'qatqarilmagan ish qog'ozlar chiqa boshladi. Hujjat qabul qilgan odamlar tomonidanmi, xullas qandaydir kamchiliklarga yo'l qo'yilgan. Fuqarolarimiz tarafidan hukumat qarorida ko'rsatilgan talablar to'laligicha bajarilmagan. Kamchiliklar ko'p, lekin bularning qonuniy yoki qonuniy emasligini faqat sud ayta oladi. Lekin noto'g'ri berilgan degan mulohaza bilan bu ishlar qilinyapti. Hozirgi kunda 5 odamning hujjati fuqaroviy tartibda sudga ketyapti. Yana jinoyat ishlari bo'yicha ham 5 ta ish bor, dedi Qadir Yo'ldoshbayev. Ma'lumotlarga ko'ra, O'sh shahrida 573 xonadondan iborat 11 ta ko'p qavatli uy 2010-yilgi O'sh voqealarida jabr ko'rganlarga, kuch ishlatar idoralari xodimlari va nogironlarga berilmoqda. Sherzod, Ozodlik radiosi uchun. Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. +42 06 02 61 27 13 yoki 42 07 73 26 72 30. O'zingizni qiziqtirgan mavzularda fikr bildiring. Sizni qiynayotgan muammolar bo'lsa ayting. Guvoh bo'layotganingiz voqea hodisalar haqida zamondoshlaringizga xabar bering. Qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. +42 06 02 61 27 13 yoki 42 07 73 26 72 30. Xorazmlik 58 yoshli Zulayho opa 29 iyul kuni erkin mikrofonga bog'landi. Ayni nevaralar qurshovida qarilik yashini suradigan yoshida bo'lgan Zulayho opa hozirda Rossiyada mardikorlik qilyapti. Rossiyaning biz Qozondamiz. Nima ish qilyapsiz u yerda? Jon singlim, nima qilamiz? Tirikchilik qilamiz, tovar sotamiz, ish qilamiz. Savdogarmisiz? Savdo bilan shug'ullanasizmi? Savdo bo'lsa savdo, bo'lmasa u bo'lmaydi, juda ishlar, u ko'cha supurish, boshqa bo'lsa qilamiz. Mening telefon qilishimdan maqsadimni aytaymi, Mehribonjon? Mayli, ayting. Meni to'g'ri tushuning. O'zbek ayoli sifatida tushuning, onangiz sifatida tushuning, xotin-qiz sifatida tushuning. To'yib ketaman, mana yurib-yuribdi. Shunday o'rtani yurgan o'zbeklarni ko'raman.
5 yillab, 6 yillab, daha 9 yillab uyga boralmay yurgan o'zbeklarni ko'raman. O'zbek yigitlarini, qizlarini-da. Bular Rossiyada demoqchisiz, Rossiyada demoqchisiz. Faqat Rossiya tomonlarda. Endi men Qozog'istonni, chet davlatlarni boshqa hech qayerini bilmayman. Men Rossiyani bilaman, mana shu Tataristonni bilaman, boshqa yerni bilmayman. Endi Zulayxa opa, o'zi asli nima ish qilgansiz O'zbekistonda? O'zbekistonda men ishlaganman, bolalar bog'chasida tarbiyachi bo'lib ishlaganman. Endi nevaralar bormi Zulayxa opa? Xudoga shukr, nevaralar bor. Xudoga shukr, uyog'imdan ko'nglimiz tinch. Nevaralar davrasida bir endi oyog'ini uzatib, pensiyani olib yashaydigan paytingizmasmi? Mana shunday paytimiz, lekin telefon qilishimdan maqsadim shunga hech imkoniyat yo'q-da. Endi imkoniyat deganda pulni nazarda tutyapsizmi, moliyaviy jihatmi? Moliyaviy jihatni nazarda tutyapman, undan keyin oilaviy sharoitimizdek. Lekin O'zbekistonni yaxshi ahvolga keltirishning iloji yo'qmi? Itdan xurba bo'libdi o'zbeklar, to'g'risini aytaymi mehribonlar, boshqa aytadigan gapim yo'q sizlarga. Itdan xur bo'libdi, juda past yuribdilar. Past nazarda qaraydilar bu yerda. Mana shularni bir efirga chiqaringda, uyalsin bizning prezidentlar. Endi bu itdan past darajada deganda nima qilishyapti shu darajada? Nima qilishyapti? O'zbek yigitlari qurilishlarda ishlayapti, daje tualetigacha artiryapti, pul to'lamayapti. Juda ahvollari qiyin o'zbek xotin-qizlari. Necha yillab uy tomonga ketolmay yurgan xotin-qizlar bor. Prosent orqasida shunday qarzga botib ketib boshqa qilib. Zulayxa opa, endi o'zingiz qanchadan beri Rossiyadasiz? Men endi har 2 oyga, 2 oyga kelib ketaman. Topishga qaraganda hech yashiradigan yerim yo'q. Yitta yurib ishlab $1,000, $1,500 ishlab boramiz O'zbekistonga. Endi bu $1,500 qanchada topasiz? $1,500 3 oyda, 2,5 oyda, 4 oyda topamiz. Bir o'zingizmisiz yo ayollar ko'pmi Xorazmdan u yoqda? Ho, ayollar ko'pmi deysa, o'zi Xorazmda qoldimikan ayollar deng. Xorazmda qoldimikan yigitlar deng. Xudodan qo'rqish kerak-da, juda bizning xalqimiz juda past darajada bu yerda. Boshqa hech narsamiz. Hech kim odam o'rnida ko'rmaydi o'zbeklarni. O'zbek deganda men bor-ku. Haligi Abdulla Qodiriyning kinolari bor edi, ha bilasizmi? Mehratdan chiyamdagi Anvar bilan Ra'nolarni ko'z oldimga keltirar edim. Ibola xayoli qizlarni ko'z oldimga keltirar edim. Nimaga endi bugungi kunda Anvar bilan Ra'nolar yo'q deysiz? Qolmadi. Yo'q, umuman yo'q, O'zbekistonda ham yo'q. Bu yerdagi yurgan qizlarga mening bor-ku rahmim keladi. Yigitlarga rahmim keladi. Uylana olmay 32, 30 yoshlarga chiqib 28 yoshida yurgan yigitlar bor. Bir 3 kun avval bir yerda yurganimda 32 yosh bir yigitni ko'rib qoldim. "Ota, o'zbekmisiz?" "O'zbekman, bolam" dedim. O'tirdim, gaplashdim. "Necha yoshsanlar?" "32 yosh. Uylanganmisan?" "Yo'q." Yigit kishi yig'lab yubordi. "Uylana olmayman" dedi. "Yaxshi ko'rgan qizim bor edi." Akajon, Murat akajon, oyoq ko'rpamga qarab oyoq uzating deb aytdi dedi. Shundan keyin ishlashga keldim bu yerga, hech ish olmayapman. Pasportimni olib qo'ydi dedim. Mana shu kuni yerim chiqib, telefonimda bir ozgina pul bor ekan, sizlarga gudub tashab qo'ydim. Mana shu. Erkin mikrofon rukni ostida berilayotgan fikr mulohazalar oddiy o'zbekistonliklarning shaxsiy ko'zqarashlari ifodasidir. Bu mulohazalar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas. Havo mavjlarida Ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Assalomu alaykum. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar Pragadagi studiyadan. Demak, qurultoy dasturida muhokama qilish uchun mavzu izlab Toshkent bilan bog'langanimizda Toshkentda yashab ishlaydigan do'stimiz ayni paytda aholini ikki masala chandon tashvishga solayotganini aytdi. Birinchi masala MTS ishg'ol qilinib, millionlab kishi aloqa vositalaridan mahrum bo'lgani bo'lsa, ikkinchi masala esa 1-avgustdan eng kam ish haqqini oshishi bilan bog'liq muammolar zanjiri, ya'ni minimalkani oshishi. Demak, O'zbekiston Davlat soliq qo'mitasi 2012-yilning 1-avgustidan O'zbekiston Respublikasi hududida amal qiladigan eng kam ish haqqi miqdorini belgilanganini bildirdi. Ayni paytda 1-avgustdan ish haqqini eng kam miqdori oyiga 72,355 so'mni, pensiyalar 141,520 so'mni, nogironlarga nafaqalar 141,520 so'mni tashkil qildi. Shu bilan birga O'zbekiston Prezidenti 2012-yil 1-avgustdan boshlab byudjet tashkilotlari xodimlari ish haqqi, pensiyalar, ijtimoiy nafaqalar, stipendiyalarini o'rtacha 1,15 barobarga oshirish nazarda tutilgan farmonni imzoladi. Bir qaraganda yillardan beri kuzatilayotgan holat, ammo bu oshishdan biz suhbatlashgan pensioner ham, tadbirkor ham
byudjetdan olinadigan o'qituvchi ham xursand emasligini bildirishdi. Demak, bugungi eshittirishimizda qurultoy eshittirishida O'zbekiston moliya va iqtisod tizimlarida uzoq vaqt ishlagan Soda Topa Nishonova ishtirok qilmoqda. Soda Topa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Rahmat, xudoga shukr. Demak, o'zbekistonlik iqtisodchi Mirkomil Toshkentdi. Toshkentdan turib biz bilan aloqada. Mirkomil aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Endi teplitsalar qurish bilan shug'ullanadigan tadbirkor Asrarxo'ja aka, demak, bu oshishni biznes bilan bog'liqlik haqida fikr yuritsa, Asrarxo'ja aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Demak, eshittirishimizni boshlanishdan oldin Toshkentga telefon qilsak, Abduqahhor aka biz bilan Toshkentda oddiy pensioner. Abduqahhor aka, sizni fikringiz qanaqa? Shu oshishdan xursandmisiz? Vaqti men o'zi prezidentga aytmoqchi edim, o'zi vaqti oshirmasin pensiyani, sarsim oshirmasin. Unda ko'zi eskichi qoldi. Menimcha prezident aytadi, vaqti oshirmasin sarsim pensiyani. Keragi yo'q bunaqa pensiyasi vaqti oshirib, odamlarni laqillatib. Undan ko'ra bozorga tushib, bitta xalta qilib bozorga tushsin, agar jo poshsho bo'lsa. Yashab o'ladimi bu pensiyalariga? Maqtanadi, maqtanadi, xalqdan vaqti xabari yo'q. Bu oshirvanman, oshi o'zinikida oshiryapti. Hamma shu o'tirganlarnikini. Xalq hech kimga kerak emas, prezidentga ham kerak emas. Mani shaxsiy fikrimcha prezidentga yetib qo'y, oshirmasin vaqti pensiyani, keragi yo'q. 15 yil oshirib bozor 5 barobarga oshib ketyapti-yu. Yetyapmanmi? O'sha ba'zida mahkamasini hammasi tushsin-da bozorga tushib ko'rsin. Qani, o'sha berayotgan pensiyasiga nima beryapti? U maqtanaveradi, u o'zini cho'nchagini hisoblashyapti bular. O'shandan xalqdan hech qaysi biror rozisi yo'q. U maqtanish to'lki, maqtanish chetiga maqtanib, yo'q, hali jinni xonada jinniga ham esa ishonmaydi O'zbekistonni yash hayot deb. O'g'lilar to'lki o'sha ba'zan mahkamasi yo'q. Hokimlari yu, prokurorlari yu, sudyalari yu, hammasi o'sha xalqni pulini cho'nchagiga uryotibdi. Ana ular yashayapti, ular xalq yo'q, xalq nol, nol. U hali 5-6 lagamodorlarni chiqarib qo'yadi, ular maqtanaveradi, ularni 3 oyini tayyorlab qo'yadi. Ha, yashayapmiz, prezidentimizga rahmat. Ana o'shaqa bilan ish qiladi bular. Oddiy xalqni o'ylamaydi ham, o'lib qolganda ham o'ylamaydi prezident. Ham boshqasi ham. Agar haqiqiy poshsho bo'lganda unda tushar bozorga. Bozorga kirib narxini qani yashab oladimi bu pensiyasiga berayotganiga yo yashab bo'lmaydimi deb. Uch pul hamma gapi yolg'on, yolg'on. Demak, bu toshkentlik oddiy pensionerning fikrlari edi. Soda Topa, sizdan so'rasak, nimaga xursand emas odamlar? Mana oddiy pensioner xursand emas pensiyasi oshganida. Можно по-русски сказать? А, бемал, я проверю. Узбекская модель как бы развития, она основана на инфляционном развитии. Правительство заинтересовано поднимать зарплату и все, потому что поднимется инфляция, цены поднимутся, доходы бюджета увеличатся. За итогом будет, что за все это будет платить покупатель, потребитель. То есть это модель, которая была изначально заложена. И то, что происходит, ничего удивительного нету. Люди стали, если раньше, когда поднимали зарплату, пенсии, люди радовались, то теперь они понимают, что фактически это, как говорится, запускают руку в их карман. Бюджет от этого выигрывает. Демек, уин бу, сауда топа, ну как уин, экономическая игра, от которого кто-то выигрывает, кто-то проигрывает. Демек, халк ютеяптым энди, мэна, халк ютеяптым, юткузеяптым, масмасалам. Йок, потребитель проигрывает. Это из его кармана берутся деньги. Это модель, которая вот она построена на этом. Мирхиамулаке, сізі фікірлеріз қанақа, шо масала да? Мана бу ойын дейапті, мана сауда топа. Ман бу фікірге қошыламан, Өзбекистан қалаган жол, бу явайи базар иқтисод десе болады. Немага десеңіз, хам базар, корчалала, хаммасы азыр бюджет қарап қода. Яны ки, хамма нәрсе өші бюджетке қараган. Масал, o'sha byudjet tashkilotlarini ishchilari xodimlarini narxi oshdimi demak, oyligi oshdimi demak, bozorda narxlar albatta oshadi. Demak, gaz narxi, svet narxi, benzin narxi albatta oshadi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu hozir tanlagan O'zbekiston yo'li bu yovvoyi bozor modeli, ya'niki hamma narsa baribir kimdir qo'lida, kimdir shu inflyatsiyani idora qilib turibdi. Mukammal Toshkentning fikrlarini eshitdik, iqtisodchi. Va bevosita tadbirkorlardan so'rasak, Asrarxo'ja, mana siz teplitsalar qurasiz, tadbirkorsiz. Asrarxo'ja aka. Bular o'zi, bular o'zi o'yin qilib yotibdi. Endi yana ham ko'tardi degan so'z, masalan, o'zbek kupyurasi hali 1000 so'mdan yuqori kupyurani o'zi yo'q.
А бу котарлиб кетурса сумма бечара одам, масалан 2 кило картошка олиб келиш учун яқинда 1 қоп пул котариб олишга тўғри келади бозорга. Энди мана яна бир томонни олиб қарайдиган бўлсак, масалан, ўзбек халқини ярмидан кўпи ташқарига чиқиб валютани Ўзбекистонда эмас, четдан олиб кириватди у яққа. Ma'lumki, butun hamma o'zbeklarni chiqazib yuborish kerak edi, bir 3-4 ta odam qolib o'zligi ishlashi kerak. Bilmayman, qanaqa nimaga bular ko'taradi? Nima endi Islom G'aniyevich bitta ahvollari, eshitasizmi? Eshityapmiz, eshityapmiz. Asror Xo'ja aka, marhamat. Islom G'aniyevich ma'lumki shu atroflarda o'tirgan butun g'or bo'lib ketgan joyda hamma o'zini ya'ni premyeradan tortib hammasini olib borib tiqishlari kerak. Butun qarindosh urug'i bormi, boshqasi bormi, chet elga qochib ketgani bormi? Cho'shyazi bormi, hammasini nomiga qilib qo'ygan chet ellik pulni olib kirsa, o'shani o'zi byudjetdan ham oshib ketsa kerak. Bechara xalqi nima anaqasi bor? Mana bu yerda yurgan bechoralar yuborayotgan pulni ham uji bermayotganmish, o'shanga ham ko'z taqab o'tirdi. Shu MTS ham o'chirib qo'ygan sababi menimcha o'shani ham kontrol qilaylik, отдельно bitta telegramni, hali telefonni sanchib ochamiz, kim nima yuborayotganini, shuni ham kontrol qilamiz deyapti shekilli-da bular. Endi yana boshqachasiga nima endi hali pensioner odamlarning gapini qarang, boshqasini qarang. Menimcha xalq bu narsaga qo'shilayotgani ham yo'q. Asror Xo'ja aka, endi mana shu o'rinda mana biz oramizda Asror Xo'ja aka, mana Mirkamol Toshkentdagi bor iqtisodchi. Mirkamol aka, eshityapsizmi bizani? Balkim oshirib yuborgandir bu nima? Asror Xo'ja akamiz, ya'ni hamma aybdor deb. Yo'q, bilasizmi, men bitta narsaga, masalan, shu Asror Xo'ja akaning bitta narsasiga qo'shilmayman. Hech kim mana shu Ozodlikda radiosini ham eshitaman, ko'p nimani eshitaman. Men hali bironta odamni eshitmadimki, iqtisodchi shu inflyatsiyani jo'yish uchun nima qilish kerakligini hali hech kim aytolmayapti. Bittayam o'sha chiqib odam aytolmayapti. Eng yomoni sizda shunaqa javob bormi, masalan, Mirkamol aka? Masalan, menda ham bor javob. Gapiring o'sha javob. Nima qilish kerak o'sha? Birinchidan, O'zbekiston iqtisodiyotini programmasi o'sha modelni deydimi, nima deydi? Shaffof bo'lish kerak. Ya'ni o'sha O'zbekistonda chiqayotgan byudjetdagi qonunni tadbirkor ham bilish kerak, oddiy ishchi ham bilish kerak. O'shanda O'zbekiston uchun bir foydasi bo'ladi. Keyin O'zbekistonning qonunlari shunday ishlanganki, faqat davlat manfaatiga foyda keltiradi xolos. Xalq manfaatiga foyda keltirmaydi. Masalan, men любой narsada aytaman, biz любой iqtisodiy jinoyatni agar olsangiz, u bir boshi borib vazirlar mahkamasiga qadaladi. O'sha vazirlar mahkamasiga qadalgan joyda u qonun jinoyat albatta yopiladi. Nimaga? Eng birinchi narsa, O'zbekistonda korrupsiya o'ta rivojlangan. Ikkinchi narsa, O'zbekiston shaffoflik yo'q, ya'ni prozrachnost. Всех законов. Прозрачность это. Это прозрачность идёт из экономики. Сама модель экономики, она в Узбекистане, она не прозрачная. Ее обыватель не знает, как им пользоваться и как этими законами пользоваться. Демак, түшүндүм сизди, Миркамол ака, Узбекистандагы иктисад шаффаф болуш керек, биринчиден. Икинчиден, канунлар издеш, иштеш керек. Ва канунлар оша tarozi bo'lib ishlash kerak, ya'ni xalqqa ham, hukumatga ham foyda bersin degan. Lekin buni imkoni bormi? Sodat opa, sizdan so'rasak. Как говорится, реформа кардинальная. Кто на них пойдет? Если бормит, я не... Это значит признать свои ошибки, мало кто на это пойдет. Менеджмент на уровне макроэкономики, скажем так, макроэкономической политики, он абсолютно никуда не годится. Нужно поменять. Ин хамма айбдор деган гапга жон бор деп ойлайсиз, хамма айбдор деп айтамиз. Хамма айбдормас, но, как говорится, если пишется закон, там должна быть четко прописана ответственность. Если этой ответственности нету, это уже не закон. И нет механизмов исполнения этих законов. Что значит, это все остальное, все к концу. Это все течет, каждый трактует как хочет, и все, каждый избегает своей ответственности. Поэтому о чем тут говорить? Скажем так, нету вообще механизма координирования решений. Если раньше в Советском Союзе был госплан, где это контролировалось и что-то делалось, куда идут деньги, зачем идут деньги, то теперь этого нет. Лекин, мы в Узбекистане сегодня экспорты. Modelni me'mori Islom Karimov o'sha Gosplanda ishlagan-ku, Saodat opa. Это модель, скажем так, не Каримовская, этой моделью пытались пройти. И латиноамериканские страны, и индийская модель это, и Пакистан пытался пройти. Правда, с более сырничным уклоном. Но у всех один был результат. Все возвращались к рынку. Демак, бозор экономикасыга кайтыш керек экен. Мана Миркамол ака айтып деп, яввай бозор деп. Демак, яввай бозор ам мас шекилли бу нерсе. Яввай бозор... Йок, бозор мас. Это, скорее всего, административный рынок.
Demak, ma'muriy boshqarilgan, ma'muriy boshqariladigan bir sistema. Endi Qo'qonga bog'lansak, Qo'qonda bizani hozir bir tadbirkor Adhamjon akaga bog'lanamiz. Adhamjon aka, mana 1-avgustdan O'zbekistondagi narxlar oshishidan sizni fikringiz qanaqa? Shunga bir munosabatingiz bormi? Kimi narx-navo olsa yaxshi kayfiyat bo'ladi. Qani o'zi o'ylang-chi, narx-navo tushish o'rniga olsa hammani kayfiyati yaxshi bo'ladimi? Endi oylik olsa yaxshi, bag'iga yarasa oylik olsa ham narx-navo pasaygani bizga shunisi yaxshi-da. Oylik oshmasdan turib narx-navo pasaysa yana ham yaxshi bo'ladi. Maqsadim oylik olsa-yu narx-navo pasaysa maqsadga muvofiq bo'lardi. Maqsadga muvofiq bo'lardi. Baribir hozir baribir oylikni 10 so'm oshirib qo'yib narx-navoni 1000 so'mga oshirgandan nima foyda? To'g'rimi? Alo. Alo, eshityapmiz sizni. Demak, Qo'qondan bu tadbirkor Adhamjon akaning fikrlari edi. Mana hozir Asror Xo'ja biz bilan aloqada. Tadbirkor Asror Xo'ja aka, sizni fikrlaringiz qanaqa? Men eshitdim, Sodadapan gapini ham boshqani ham bular hammasi politikani ingliski tomon boshqa hammasini aytishyapti. Umuman hech narsa o'smaydigan, atrofi faqat dengiz bilan o'ralgan, yo bali Gretsiyaga o'xshagan shaharlarda ham faqat turizm hisobida yashab ham gullab yashnab yurgan. Endi O'zbekistonni qancha boyligi bor masalan. Mamitda mana O'zbekistonda kelib yurgan odamlar masalan Rossiyani hozir rivojlantiryapti. Uyini ham quryapti, metroni ham hammasini quryapti. Shu o'zbek bolalari. Ishlab topib, ishani olib boryapti. Endi olib borgandan keyin ular o'sha yerda baraka topadimi, yo'qmi? Bular olib borguncha bu pul ko'payib, oshib, bu narsani oxiri birinchidan pulni almashishga olib boradi. Pulni almashishni o'zi bilasiz nima bo'lishini. Tap etadi yana. Tamom. Demak, siz to'g'ri tushungan bo'lsam, Asar Xo'jaka, demak, bu holat sekin-sekin har yil bo'lyapti-ku, har yil 1-avgustdan yoki 1-sentabrdan oyliklar oshadi degan xabarni beramiz. Har kun. Demak, sekin-sekin ustiga minib, oxir-oqibatda iqtisodiy tanazzulga boradi deyapsiz-a? Abdulla aka, bu narsani oxirichi hammasi, akarsovka, margansovka. Menimcha shu Karimov ham yonida atrofida yurgan odamlar buni konkretizirovat qilib bu odamni kursga qo'ymaydi. Mani o'ylashimchi, chunki agar Karimovdan kim ham to odam prezident bo'ladigan bo'lsa, bu budjetni g'orni ko'rsa-chi, o'sha yerda o'zini osib qo'ya qoladi. Bunaqa narsani qila olmaydi, ko'ra olmaydi. Masalan, faqat Asror Xo'ja aka, xo'p, bu masalaga keyin to'xtalamiz. Hozir o'sha budjet masalasini hal qilib olaylik. Demak, Sodat opa, Sodat opaga birga so'z bersak, Sodat opa, mana siz bilasiz, mana shu moliyaviy tizimlarda ishlagansiz, iqtisod tizimlarini bilasiz O'zbekistonda. Haqiqatan ham budjetdagi kamomat, mana shu Asror Xo'ja aytganday dahshatlimi? Sodat opa, если взять с гарантийными обязательствами, думаю, да. Мысалы, Кариевтен кейинги адам үчүн катта проблема болады, а? Бу бюджеттеги камомат. Туура, а? Болады. Жо катта проблема болады. Ошону хал кылыш керек болады. Либо же надо будет половину разогнать госработников, пенсии сократить и всё остальное, то есть либо же пустить инфляцию и сжечь всё и начать с нового хода. Буну хозирги режим кыла аладымы? Хозирги башкаруу элитасы буну кыла аладымы? Садат апа. Нет, никто не возьмётся за это. Они не идиоты. Оқибатлари нима бўлади? Нима учун? Потому что это значит поменять полностью политическую сцену, все лица на этой сцене. Кто на это пойдет? Никто не пойдет на это. Каримов не алмаштириш керак, яъни. Ну, Каримов может, Каримов не сможет это сделать, потому что никто его не поддержит в этом. Просто обратить надо внимание, что в этой модели есть выигрывающие, есть проигрывающие. Выигрывающие – это сила, которая сильнее, чем все силовые структуры Узбекистана. Ну и все. И с этого делайте вывод. Энди Миркамул ака, сиздан сўрасак, яъни изоҳни. Ҳозир мана мен шуни тўғри айтаман, биз ҳақиқатда бир секин, аста портлаб кетадиган минани устид турганмиз-да. Chunki bu hozir bir shunaqa bir Boshibek ko'chaga biz kirib ketyapmizki, u ko'chadan keyin chiqish nihoyatda qiyin bo'ladi. Bu katta muammo bu. Bu hozir mana hozir ajoyib inson gapirdilar. Shunaqa bir kuch borki, u o'sha harbiy, o'sha xavfsizlik kuchidan ham kuchli kuch bor O'zbekistonda. Shu kuch hozir O'zbekistonni boshqaryapti. Na prezident, na boshqa odam boshqa. Shu kuch boshqaryapti hozir. Qaysi kuch bu endi? Menga aniqlik kirsak-da, endi biz endi aniq kategoriyalar bilan gaplashamiz. Bu kim bu? Ya'ni O'zbekiston milliy xavfsizligiga oid kuchmi, militsiyalarga oidmi, prokuraturagami yoki uyushgan jinoyatchilikmi? Aytaylik, yana ismlar bilan aytsak, G'ofur Salimlarmi, Boyotalarmi, kimlar bular? G'ofur Salimda masalan, ular unaqa kuchmas, masalan, Salim boyligi hamma nimasi legallashtirilgan, uning hech qanaqa nimasi yo'q.
Şimdi ofur hazır, özellikle bilirsiniz, haberiniz var. Özbekistan'da umman yok. Bu yani bir başka kuş. Kaysi kuş endi, kaysi. Bir aylıklı kirdin bir? Aylıklı kir tamam bu Merkezi Bank'ın Maliye Vazirliği'de oturttuğu kuş. Ulan nemeden menfaat var yani? Bana menfaat var. Bizim çok kirtiremem. Toşken şehirde 600'te planlaştırış şahapçası var. Bana şiddet kogan pulu ozu. Mesela hiç bu mesela 1000 dolardan kogandayam. 600 bin dolar oşaların çöntüye düşüyordu. Bu yani bunaka daromatdan hiç vazgeçmeydi. Hop, bunun minimal iş hakkını aşışı bilen nima bağlılıkligi var birinciden. İkinciden, ben Toshkentda yaşaydigan dostumuz etti ki aynı paytda aholini ikki mesele tashvishga salmoqda. Yani MTS'ni işgal qilinib millionlab kishini aloqa vositasidan mahrum bo'lgani ve 1 avgustdan eng kam ish haqini oshishi bilan bog'liq muammolar tashvishga solayotgan ekan. Yani nima uchun tashvishga solyapti? Yo'q, shoshma. Nimaga bu muammo? Nimaga bu gapni o'sha narx oshishiga daxl, ya'ni oylik maoshlar oshishiga daxl yo'qmi? Bu juda katta daxl bor. Birinchidan, bozorda qancha so'm ko'p bo'lsa, o'sha erkin muomaladagi valyutani narxi shuncha pasayadi. Qancha so'm kam bo'lsa, shuncha ko'tariladi. Ya'ni men bundan nima demoqchiman? Hamma narsa kelib erkin muomaladagi bozordagi narxga bog'liq bo'lib qolyapti. Ya'niki byudjetda nima bo'ladi? Narx navo oshadi, erkin muomaladagi valyutani narxi ham o'z-o'zidan oshadi. Demak, rahmat. O'zbekistonlik iqtisodchi Mirkomil Toshkandiy nega odamlar oylik oshgandan xursand emas degan fikrini izohlashga urindi. Rahmat. Demak, Mirkomil aka, endi ayni paytda Farg'ona bilan bog'lansak, Farg'onada mana Ismoil aka Mallaboyev biz bilan aloqada. Ismoil aka, mana shu Farg'onadagi neftni qayta ishlash zavodining hissadori hisoblanadi. Bir ma'noda bir hissador, ya'ni bir tadbirkor. Demak, Ismoil aka, sizning fikrlaringiz qanday? Mana oylik oshayapti. Bu tadbirkor sifatida sizga ham bir foydasi tegar, ya'ni bir nafaqa ham olasiz siz, balki bu ma'noda yordam berar. 15% ga oshirgan bilan mana har haftada oddiy misol gaysan oli, gay kasur gaysasini ruxsatini olaman. Kecha payshanba kuni oldim. 200 so'mga oshdi. 1000 so'm debatda bizda Toshkentda jimga qimmatlaradi. Hozir 200 so'mga oshdi. Bu degani qancha? 20% oshdi. Oddiy misol, gaysadan boshlasak-da 20%ga hamma yo'shayapti. 15% pensiya olgan bo'lsa, albatta doim ko'p yetamaymiz narx-navoni. Pensiyalar oliylar oshgan bilan masalan 1 avgustdan nima o'sha oliylarda nafaqalarni oshirgan bilan o'sha bu prezidentning bu qarori 1 avgustdan oshadi deb iyulda 10-15-dan chiqib deylik, o'sha qaror chiqqan kundan bo'lsam narx-navolar oshadi. Albattada xursand bo'lishdan hech bir iloji yo'q, xursandlik yo'q, sabab yo'q. Nimagaki narx-navo o'sha kundan boshlab oshadi. Oshirilgan pensiyani men avgust oyida olaman. Butunlay hamma joyda shu shunaqa. Shundan so'ng hech xursand Ismoil aka Mallaboyev fikrlari edi. Endi yana eslatib qo'yamiz, qurultoy dasturida minimal kalni muhokama qilyapmiz. Minimal oylik oshgan va odamlar bundan xursand emas. Xursand bo'lish kerak, chunki pensiyalar oshdi, byudjet oshdi. Agar bu Yevropada shunaqa bo'lganda, hamma xursand bo'lgan bo'lardi. Yana bir marta asosiy qo'ygan mavzumizga qaytamiz. Nima qilish kerakki, odamlar xursand bo'lsin, ya'ni. Saodat opa, siz javob bera olasizmi? Odamlar xursand bo'lishi uchun nima qilish kerak mana shu? Oylik oshsa xursand bo'lmasa bo'ladi. Очень тяжело сейчас сказать, такой ситуации сложившейся, когда уже страна находится далеко в этом, экономика, очень тяжело. Конечно, первое, это избавиться от административных рычагов управления, как говорится, прямого управления. Мамури башкару услуги, да, у вас есть мискерек, яни? Административные. Енді, Миркан Мулаке, сізші? Sizni fikrlaringizni ham eshitsak, chunki 1-2 yildan beri ham aytamizda juda yomon ahvolga kelib qoldik, erta indin ijtimoiy portlash bo'ladi, unaqa bo'ladi dedik, lekin tinch yashab kelyapmiz, ya'ni har yil oshayapti. Ну, я вам так скажу, инфляционное развитие не взрывается. Она будет двигаться, инфляция будет жрать всё, люди будут беднеть, но это не чувствуется, это называется косвенные механизмы финансирования, их не видно и не чувствуется. Прямого, как говорится, прямой связи между, скажем так, активным недовольством населения и этим механизмом никогда не бывает. Яна була кесишмейди. Яна адамлар қашоқлашиб боравради, улар ҳуқуқлари поймал қилинавради, пуллари олиб қўйилавради, лекин улар қарсилик қилмайди. Қанга қаранг, ана Ҳиндистонни йўли билан кетяпти-да Ўзбекистон. А Ҳиндистоннинг аҳволи жуда кўп қашоқлар, яъни миллионлаб қашоқлар, кёш шундай бўлмаса, энди Миркомил ака,
sizdan eshitsak, ya'ni haqiqatdan ham shunaqa qashshoqlar mamlakatiga aylanishga ketyapmizmi biz yoki xalq kundan kunga qashshoqlashib ketyapti. Oydan oyga emas, yildan yilga emas, kundan kunga qashshoqlashib ketyapti. Bu ikkinchidan, O'zbekistonni iqtisodini rivojlantirish uchun eng birinchi narsa O'zbekistonda erkin iqtisodiy model bo'lish kerak. Ya'ni har bir shaxs o'zi erkin, ya'ni tadbirkorlik, hamma erkinlik berish kerak. Bu birinchi. Ikkinchi, korrupsiya yo'qolish kerak. Uchinchi, davlat apparatidagi strukturalarni katta qisqarish bo'lish kerak, qisqartirish bo'lish kerak. To'rtinchi, O'zbekistonning byudjetini boshqa bir nima qilish kerak, ya'ni har bir viloyatni o'zini byudjetiga taqqoslab, keyin O'zbekistonning byudjetini tashkillashtirish kerak. O'zbekistonni bir yangi modeli bo'lish kerak, ya'ni O'zbekiston Soyuz paytida, ittifoq paytida agrar industrial respublika edi. Hozir u agrar ham emas, industrial ham emas. O'zbekistonni hozir mening fikrimcha birinchi o'rinda agrar respublikaga aylantirish kerak. Balki erkin jamiyat bo'lgani ma'quldir. Ya'ni siyosiy o'zgarishlar bo'lmaguncha iqtisodiy o'zgarishlar bo'lishi mumkinmi? Mirkomil aka. Yo'q, O'zbekistonda siyosiy o'zgarish qilish sal qiyinroq, nimaga desangiz, o'sha mustaqillik nima bo'lgandan beri hali nima bo'lgan. Birinchidan, O'zbekistonda eng birinchi daraja ozod ommaviy axborot vositalarini tashkillashtirish kerak. Keyin siyosiy o'zgarish qilsa bo'ladi. Sodiq opa gapirmoqchi shekilli. Sodiq opa, siz gapirmoqchimisiz? Sodiq opa. Shukr. Eshitaman. Вот где вы находитесь, вы знаете, какая зарплата у бюджетных работников и какая зарплата в среднем по стране? Вы находитесь в Чехии, да? Biz Chexiyada o'tiribmiz, a? Ha, вот бюджетный работник сколько получает, знаете, в среднем? Chexiyadami? Да. Taxminan 20 000 kron, ya'ni bu 1 000 dollar atrofida. Это в лучшем случае. Те, которые работают при вузах или где-то, бюджетные работники, архивы, вот эти все, что относится к государственной работе, она не достигает 13 тысяч. Это грубого, балового, а потом еще налоги отнимаются оттуда. А в среднем зарплата, если взять ее, тех, кто занимается в бизнесе, она раза в 2-2.5 выше, чем эта зарплата. А в Узбекистане такое соотношение? Мурке омалеке на 40 керекин. Мурке омалеке, ханака мутанасплик бар Узбекистанда. Мала бюджет ойликлары билан бизнес ортасида. Ханака нима бар? Тафаут. Фарк, ман сизга айтаман, где-то 70% фарк кылады. Мунан мутанасып, биринчиден Узбекистанда эң ямоны, ya'ni iste'mol korzina deymiz, o'sha iste'mol korzina haqidagi qonun yo'q. Iste'mol haq korzinani o'zi yo'q O'zbekistonda. Потребительская корзина называется, ее нет в Узбекистане. И нет закона о потребительской корзине, где бы мы могли бы сопоставлять зарплату бюджетников и зарплату бизнесменов. Енді мана тадбиркор Асалар Хожаке гапирса, Асалар Хожаке, сізден естідік, яғни қанақа хулосаларыңыз бар? Ешіттіңіз мана сұхбатлаштық. Endi bu suhbatlarni eshitib, mani sodida bir gapirgan gapam, bu uvajaymi odamni gapirgan gaplariga ham hammasiga qo'shilaman. Lekin prezidentni kuchi yetmaydi deganiga man ishonmayman. Islom G'ani judayam kuchli manimcha odam. O'zbekistonda u odam xohlasa manimcha hamma yoqqa kimchiga qilib qo'yadi, kerak bo'lsa. Qilmayapti-ku yana 20 yildan oshdi, qilmayapti-ku mana. 20 yildan oshdi. Chunki atrofida yurganlar hammasi mana shu narsani qilyapti manimcha. Chunki bo'lishi mumkin emas. Agar hozir shu odam shuncha vaqtgacha kuchi yetib, butun hamma ishlarni nima bo'layotganidan qat'iy nazar qo'rquvda yashayaptimi boshqa qo'rqqan odamlar. Manimcha bu gapiga men aytmoqchiman, Islom G'aniyev agar xohlasa shu odamlarni hammasini tozalab, yengidan masalan yerga ham har постоянно ekiniz ham kamayib ketadi. Nima deydi, udabreniya berish kerak. U odamlarni hammasini almashtirib, hamma o'sha yetayotgandaki haligi butun hamma o'g'irlagan pullarni hammasini joyiga qaytartirib, kechida nimaga o'tgan Salimboy G'ofur deb qo'shdinglar. U odamlar naqrot bu narsaga umuman aloqasi yo'q. Bu odamlarga naborot gubernator qilib bittasiga Samarqand tomon, bittasiga Qashqadaryo, bittasiga Vodiy tomon bersa, menimcha vobshe gullatvoradi bu odamlar. Endi biz bizni mavzumiz yana mana tadbirkorlar minimalkani oshishi nima uchun ularning uyqusini qochirmoqda degan savolni muhokama qilyapmizda. Asror Xo'jayka, sizning gaplaringizni eshitdik. Endi mana siz aytgan tozalashda imkoni bormi, ya'ni Mirkomil aka, mana Asror Xo'jay aytgan tozalashda imkoni bormi? Prezident qolsin, qolgan hammani almashtirish, shuning imkoni bormi? Mirkomil aka, biz buni
ko'rdik aka, biz buni ko'rdik. Tozalash bir harakat bo'ldi, lekin bu harakatlar nimaga olib kelganini biz bilamiz aka. Shuning uchun bu tozalashda imkoni yo'q. Demak, o'sha siyosiy formatga borib taqaladi so'z. Sada topa sizdan so'rasak, ya'ni siyosiy format o'zgarmasdan turib, ya'ni siyosiy rejim o'zgarmasdan turib, iqtisodiy rejimni o'zgartirsa bo'ladimi, Sada topa? Ну, реформу страны надо начинать экономически первые. Потом уже политически сдвинется. Вы не можете начинать, как в Таджикистане, с политической верхушки, потом друг друга поубивать, и останется 5 человек, которые потом договорятся. Так не бывает. Нужно учитывать интересы каждого, тех, кто сильный, и в соответствии с этим что-то сделать. Сбалансировать и сказать, давайте будем вести чистый бизнес. Yo'q, qarangda mana, Sodiq opa, gapingiz to'g'ri. To'g'ri gapingiz, lekin faqat qarangda, tadbirkorlarning huquqlari siyosiy boshqaruv tarafidan qo'pol ta'zikka olingani ko'p turmiz, mana MTS misolida. Yoki kecha bir kichkinagina telestudiyani ishg'ol qilishibdi Urganchda masalan. Qo'ldan olib qo'yishgan biznesini. Почему я вас спросил, почему зарплата такая разница? То есть нужно быть готовым, что если вы хотите начать экономические реформы, все вот эти ошибки, которые были экономические, нужно будет за них заплатить. Это пенсия будет на уровне $50, не выше. Государственный работник будет получать еще меньше, чем эта пенсия. Потому что нету денег, не будет в бюджете денег, если вы хотите это сделать. Почему Каримов пришел к этой модели? Он хотел в бюджете сконцентрировать деньги. Это была хорошая идея. Другой вопрос. Когда деньги переходят через пятые руки, они липнут к ним. А в этом случае, когда модель такая выбирается, она проходит не через пять, она через несколько рук проходит. Через 6-7. Вот система. Endi bol tutgan barmog'ini yaraydi dedi Sadat opa. Ya'ni barmog'iga yopishib qolyapti-da o'sha bol yaxshida u. Shuning uchun buning uchun nima qilish kerak? Ya'ni siyosiy rejim kerak emasmi? O'shani nazorat qiladigan. Mana Mirkomil Toshkentda aytdiki, erkin matbuot kerak dedi. Ya'ni qarab turadigan o'shanga. Plus, если у вас экономическая свобода, плюс институты называются есть. Это законы, в которых четко прописана ответственность и права. Если этих законов не будет, то считайте, что кто сильный будет, тот и будет прав. Под того будет написан закон. Рахмат, Садат апа, сізге. Енді мана Миркамил Тошкенді бір хулосаи фикриңіз болса, мархамат. Енді мана Садат апаның гапіге қосыламын. Бір тамонлама. Екінші тамонлама шуки, Өзбекстанда сиясы өзгеріш кіртіші. Albatta birinchi iqtisodiy o'zgartirish kiritish kerak. Nimaga desangiz, chunki O'zbekistonning xalqi qashshoq. Bir ma'lum foiz odamlar o'sha pulni tagida o'tiribdi, o'sha byudjetni boshqaryapti. Qolganlar kundan kunga qashshoqlashyapti. Birinchidan O'zbekistonda iqtisodiy o'zgartirish, ya'niki xalqqa erkinlik, iqtisodiy erkinlik berish kerak. Demak, birinchi masala. Xalqqa iqtisodiy erkinlik, ikkinchi masala. Korrupsiyani yo'qotish. Xo'p, mana shu orzu nuqtasida mana shu Mirkamil Toshkentning fikrlari edi. Demak, orzu deb qaraymiz sizning gaplaringizni. Orzu qilyapsiz shuni, ya'ni O'zbekistonda iqtisodiy erkinliklar berilishi, korrupsiyani yo'q qilinishi, erkin matbuot hozircha orzuligicha qolmoqda. Bugungi reallikka qarasak, chunki MPT ishg'ol qilingan, odamlar tadbirkorlarni huquqlari kamsitilyapti. Demak, dasturda qatnashganlaringiz uchun rahmat sizlarga, sog' bo'linglar. Tinglovchilar nomidan sizlarni hammangizga minnatdorchilik bildiraman. Bugungi qurultoyda, demak, 1-avgustdan boshlab eng kam ish haqqini oshishi nima uchun o'zbekistonliklarni xursand qilmayapti degan savol javobini muhokama qildik. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar. Eshitirishni Pragadagi studiyadan Abdulla Iskandar olib bordi. Hammaga rahmat. O'zbekiston va Markaziy Osiyodagi siyosat borasida qit'alararo muloqot. Ozodlikning qurultoy eshitirishida. Bugungi kun oldimizga qo'ygan savollarning siyosiy javobini siz bilan birga qurultoyda qidiramiz. Qurultoyda ko'tarilgan ushbu mavzu borasida o'z fikr mulohazalaringiz bo'lsa yoki dastur davomida tinglaganingiz boshqa mavzular borasida fikr mulohazalaringiz bo'lsa, Ozodlik saytiga sharh sifatida qoldirish imkoniga egasiz. Mavzularning barchasi saytimizdan o'rin olgan. Shuningdek, erkin mikrofonga qo'ng'iroq qilib ham o'z fikr mulohazalaringizni bildirish imkoningiz mavjudligini eslatib o'tsam, demak, shu o'rinda Ozodlikning navbatdagi dasturini nihoyalaymiz. Dasturni Pragadagi studiyadan men Mehribon e'tiboringizga havola qildim. Saytimizga kiring, efirlarimizni tinglashda davom eting. Bu Ozodlik radiosi, Pragadan gapiramiz.